Assalomu alaykum, obunachilar. Mana, пылесос filtrini tozalashni bilmaydiganlar, tozalashga qiynalayotganlarga, mana, tashlab qo'yasizlar. Ketdi. Ochdik. Mana, tal пылесос filtri mana shunaqa holatda, mana, tozalanadi. Qoqiladi. Qoqiladi. Bo'ldi, buni buni. Ha, mana. Qoqiladi, filtri qoqiladi. Hozir ichidagi мусор ni qanaqa to'kishini, mana, ko'rsatamiz. Bo'ldi, yaltirab ketdi. Yaltirab ketdi, onasini emsin. Yirtilib ham ketibdi. Ber menga. Keyingisi. Filtr. Filtrni mana ochamiz. Qopqoq. Mana, qopqog'ini, mana, filtrni tozalolmay qiynalayotgan tanishinglarga, ana, jo'natib qo'yinglar. Ora-orada uflanadi. Mana, bo'ldi. Top toza bo'ldi, mana. Qoqqaninglar tushadi o'zi hammasi.